Assalomu alaykum. Bu yangi videomda sizler bilan hem YouTube için hem trading için foydali bo'lgan bitta informatsiyani gaplashib o'tmoqchiman. Bu ham bo'lsa sog'liq masalasidir. Ko'pchilik hali misol uchun o'ylamagan bo'lishi ham mumkin, lekin kelgusida sizlarga muammo keltirishi mumkin bo'lgan narsalardan biri bu sog'liq. Qaysidir ma'noda YouTube bilan shug'ullanuvchilar bu muammodan o'tgan bo'lishi ham mumkin yoki bilmagan bo'lishi ham mumkin. YouTube 2021 yil 1-iyungacha barcha YouTube foydalanuvchilaridan, ya'ni kanal egalaridan majburan soliq informatsiyalarini berishligini talab qildi. Agar bermaydigan bo'lsa, shu daromadini 30%ini Amerika davlati soliq sifatida olib qolishini e'lon qildi. Ve bunda kimlerdir tushungandir, kimlerdir tushunmagandir, belki to'ldirganlar bo'lgan, to'ldirmaganlar bo'lgandir. Hop, endi bunda aytmoqchimanki, YouTube, agar YouTube bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, YouTube Amerika qonunlari bilan ishlaydi, chunki uni asosiy главный ofisi, shu kompaniya Amerikada joylashgan. Agarda brokerlik firmalaringiz ham Amerikada bo'ladigan bo'lsa, siz bu ikki holatda ham W 8BEN degan formani to'ldirasiz. Bu forma soliq to'lovchilarning formasi hisoblanadi Amerika Qo'shma Shtatlari uchun. Bu narsa shu Amerika g'aznasini chiqargan soliq formasi. Ya'ni u yerda tayyorgina forma bo'ladi, o'shani to'ldirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ism, familiyangiz, undan tashqari yashash manzilingiz, qayerda fuqarosiz, shu narsalarni yozishingiz kerak va siz agarda Amerikani aytaylik soliq raqami bo'lmasa yoki social security number'laringiz bo'lmasa soliq raqamingizni yozsangiz bo'ladi. Buni internetda ko'rib olishinglar mumkin. Stirni aniqlash desanglar internetda kelib chiqadi Google'da. Siz aytaylik YouTube yoki trading sohasida shu Amerikada soliq formasini to'ldirishingiz kerak. Bu yerda sizga eng muhim bo'lgan joyi bu tax treaty degan narsa bor. Bu narsa Amerika Qo'shma Shtatlari bilan O'zbekiston o'rtasidagi soliq bo'yicha sulh desagan bo'ladi. Kelishuv O'zbekistonda turib Amerikani qaysidir bir joyda, shu Amerika hududida siz pul topadigan bo'lsangiz, daromad topadigan bo'lsangiz, siz Amerikaga hech qanday soliq to'lamasdan 0% holatda shu nima deydi formani to'ldirasiz. Ya'ni siz tax treaty'dan foyda olishingiz mumkin. Siz Amerikaga 0% soliq to'laysiz va qolgan solig'ingizni O'zbekistonga to'lashingiz kerak bo'ladi. O'sha daromad solig'iga bog'liq holatda. Endi yana bitta bir yaxshi sizlar uchun ma'lumot. O'zbekistonda YouTube va trading sohasi qaysidir ma'noda freelancerlik hisobida o'tadi. YouTube'ga keladigan bo'lsak, YouTube'da siz qilayotgan ishingiz qaysidir ma'noda servis ko'rsatish bo'ladi. Chunki siz u yerda hech qanaqangi bir produkt sotmayapsiz yoki hech narsa qilmayapsiz. Siz qaysidir ma'noda servis ko'rsatyapsiz va servisdan sizga hech qanday soliq olinmaydi. Agarda siz individual holatda bo'lsangiz, ya'ni jismoniy shaxs bo'lsangiz, siz 0% daromad solig'i to'laysiz. Bu narsa o'sha prezident qarori bilan chiqarilganda, o'sha adashmasam bir 50 tacha kasb hunardagi insonlar uchun daromad solig'i olinmasligi to'g'risidagi bir qarordan olingan. Ya'ni bunda o'z-o'zini band qilish bandiga tushadida, siz o'sha 50 tani ichida freelancerlikda YouTube bilan kirasiz. Va bu narsa trading sohasida ham qaysidir ma'noda to'g'ri keladi. Shu holatlarda siz O'zbekistonga hech qanday soliq to'lamaysiz. Siz xuddi o'z-o'zingizni band qilgan inson singari faqatgina bitta bo'lganingizda, individual shaxs bo'lganingizda, jismoniy shaxs holatida bu holatda siz ikkala Amerikada ham O'zbekistonda ham siz hech qanday soliq to'lamasligingiz mumkin. Lekin siz studiya ochadigan bo'lsangiz, qaysidir MCJ yoki boshqa korxona qiladigan bo'lsangiz yoki trading bo'yicha qanaqadir investitsiya korxona ochadigan bo'lsangiz, siz уже to'lashligingiz kerak bo'ladi. Chunki yuridik shaxs sifatida bu qoidalar sizga qaysidir ma'noda to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, meni ko'rib turgan auditoriyaning ko'p qismi individual bo'lgan holatda ishlaydi. Shuning uchun sizlar ikkala holatda ham soliq to'lamasligingiz mumkin bo'ladi. Shu videoda aytib o'tilgan terminlarni eslab qolinglar. W8BN mana bu yerda yozib chiqaramiz va undan tashqari tax treaty
ve O'zbekistondagi freelancerlar uchun soliq olinmaslik, ya'ni o'z-o'zini band qilish. Shu narsalarni yaxshi tushunib olinglar-da, keyinchalik o'zingizlarda shunaqangi bir holat bo'lib qoladigan bo'lsa, shu narsadan foydalanib, o'zingizlarni shu soliqdan ozod qilishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.